Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Essalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Müslüman kişinin ahlakı hususidagi derslerimize devam etmemiz. Bugün inşallah Allah'ın fazlı ve merhameti bilen, madadı bilen Müslüman tabib ahlak hakkında sohbet kılamız. Müslüman tabib, doktor bizdirler diyorlar. Müslüman tabibinin ahlakı kandayı buladı. Müslüman kişi kandayı kasb egesi buluşu giden kattı nazar, nama iş kılışıdan kattı nazar, avalan bor undagi en asasi narsa bu din, İslam. Bana şu diniden keyin turadi, halkança başka bir narsa buladiyan bosa. Bir adam savdogar, biri hunarvand, biri muallim, biri tabib va hokazo. Lekin modomiki mana shu kasb egalari, hunar egalari musulmon ekan, islom dini, islom rangi ularda birinchi o'rinda turishligi kerak. Astaezu billah, sibghatalloh. Va man ahsanu minallohi sibgha va nahnu lahu abidun. Allohning rangiyla rangimiz. Ya'ni Allohning rangi deganda rang degan so'zdan bu yerdagi maqsad din. Din hamma narsadan ajralib ko'rinib turishligi kerak. Bir insonni ustidagi kiyimiga nazar solganingizda birinchi bo'lib ko'zingizga tashlanadigan narsa bu kiyimning rangi. Xuddi shunga o'xshagandek musulmon kishi qanday kasb egasi bo'lishidan qat'iy nazar avvalambor uni dindorligi, musulmonligi ko'rinib turishligi kerak. Allah'tan ham gözalarak renk bir uçu var mı? Biz onge gene ibadat kılıçımız. Demek Müslüman tabib başka kasb egeleri kabi avvalan bar onu hayatı da dini, Müslümanlığı, körünüşlüğü gerek. Tabibinin mehnatı maşakkatlik, kıyın, ağır ama şerefli bugün mehnat. Bemar adam aram alışlığı için özünü maşakkatli koyadı. Kasal odam shifo topish uchun maslahat beradi, yo'l ko'rsatadi. Tabibni kuni bilan tuni bo'lmaydi. Odamlar muhtoj bo'lar ekan, kunmi tunmi u hayo qilmasdan shunday borib murojaat qilinaveradi. Ikki do'g'at olib bezovta qilmadimmi deb qo'yadi. U tabib oshnalarimizdan yoki birodarlarimizdan bir gaplashib qolsak, tishi og'rib keladi, bezovta qilmadingmi deydi. Ikkida nima qilding endi? Bezovta qilding-da. Lekin tabibni ishi. Shuning uchun tabib odam odamlarning hurmatiga loyiq va haqli bo'lgan odam. Bemorni huzuri uchun, bemorni rohati uchun o'zini mashaqqatga, qiyinchilikka uradi. Yana tabibning ishi mas'uliyatli ish ham. Chunki u insonni jasadi bilan muomala qiladi. Demakki, uni hayoti bilan muomala qiladi, sog'ligi bilan. Mas'uliyati ham shunga yarasha. Alloh taolo Qur'onda siz bilan bizga shunday marhamat qiladi. أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخرية Ey Muhammed Parvardigoringizning rahmatini o'shalar taqsimlaydilarmi? Ularning hayoti dunyodagi maishat tirishliklarini ham ularni o'rtalarida biz o'zimiz taqsim qilganmiz. Kimi qanday yashashligini Alloh taolo o'zi taqdirda bitib qo'ygan. Kim qanday kun ko'rishligi peshonasiga yozib qo'yilgan. Bu narsani Alloh taolo o'zi qilgan. Va ba'zilari ba'zilarini qo'l ostiga olib ishlatish uchun ayrimlarini ayrimlaridan baland daraja martabaga ko'tarib qo'yganmiz. Bir odam kasal bo'ladi, tabibga muhtoj. Tabibning mashinasi bo'ladi, mexanikka, ustaga muhtoj. Usta uy solishlik kerak bo'ladi, yog'och usta yoki devor ustaga muhtoj. Shunday qilib hayot davom etyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlardek, da'un nasa yarzuqulloh ba'dahum min ba'd. Odamlarni birlarini ikkinchilari sababli Alloh taolo rizqlantiradi. Demak, bu hunarlarni xilma-xil bo'lishligi, odamlarni bir-biriga mana shu hunarlariga muhtoj bo'lishligi Alloh taoloning taqdiri ekan. Men seni qo'lingda ishlayman, sen meni qo'limda ishlaysan. Men senga muhtojman, sen falonchiga muhtojsan. Shunday qilib hayot davom etyapti. Tabibning ishi. Tabib bemor odamni tuzatar ekan. Birinchi o'rinda tabib
e'tiqod qilishlik kerak. Musulmon tabibning e'tiqodi shu bo'ladiki, dard bormi? Demak, buni shifosi ham bor. Kasallik bormi? Demak, uni dorisi ham bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar, "Tadavu ibadalloh. Fama ja'alallohu min da'in illa" Ya'ni Allohning bandalari davolaninglar. Alloh taolo bir dard berdimi? Bir kasallikni paydo qildimi? Demak, albatta uni davosi ham bor. Boshqa hadisda marhamat qiladilar, Imom Muslimning sahihlarida likulli da'in dawa'un. Fa iza usiba dawa adda bariya bi iznillahi ta'ala. Har bir dardning davosi bor dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Agar ana shu kasalga, dardga munosib davo topilsa, munosib davo qo'yilsa, albatta Allohning izni bilan shifo topadi. Demak, musulmon odam nafaqat musulmon tabib, balki musulmon bemor odam ham dard bormi? Demak, uni dorisi ham bordi. Mana shu dorini istashlikka harakat qilishligi kerak. Bu hayda Alloh dardni berdi, o'zi Alloh xohlagan paytda tuzalaman deb turib, tabibga bormayotgan odam bilsinki, bu shariatda aytilgan narsaga xilof ish qilyapti. Buni misoli qorni ochgan odam Alloh taqdir qilgan bo'lsa qonim to'yaveradi deb ko'chaga chiqmayotgan odamga o'xshaydi. Qorni ochdimi? Ha, ochdi. Do'konga borasan, bozorga borasan, ana shu oziq-ovqatni olib kelasan, keyin qoning to'yadi. Bozorga chiqishlik, do'konga chiqishlik sababmidi? Qoyim qilmasang qoning to'ymagandek, Alloh bergan dardga davo topishing uchun sabab bo'lgan tabibni oldiga borasan. Ibrohim alayhissalom qissasida Alloh taolo shunday deydi. Astagfirullah billah iz qala li abihi va qawmihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fa nazallu laha akifin qala hal yasma'unakum iz tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun. O'shanda Ibrohim otasiga va qavmiga qarab nimaga ibodat qilyapsizlar dedi. Ular but sanamlarga ibodat qilmoqdamiz. Bas ularga sodiqligimizcha qolarmiz dedilar. Ibrohim aytdi: iltijo qilgan paytlaringizda butlaringiz sizlarning iltijolaringizni eshitadimi? Yoki sizlarga foyda yoki zarar keltiradimi? Ular dedilar: yo'q. Bizlar ota-bobolarimizning mana shunday butlarga ibodat qilishlarini ko'rganmiz. Shuning uchun bizlar ham shunday qilamiz deyshadi. Ibrohim alayhisalom aytdi: Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum va aba'ukumul aqdamun fa innakum aduun li illa robbal alamin allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni va yasqin va idza maristu fa huwa yashfin. Ibrohim aytdi: Sizlar o'zlaringiz ham qadim-qadim ota-bobolaringiz ham ibodat qilguchi bo'lgan butlaringiz haqida hech o'ylab ko'rganmisizlar? Shak shubhasiz ular men uchun dushmandir. Magar barcha olamlar Parvardigorigagina ibodat qilurman. Mana endi diqqat qilamiz. U meni yaratgan. Bas o'zi meni hidoyat qilur. Uning o'zigina meni to'ydirur va qondirur. Kasal bo'lgan vaqtimda uning o'zi menga shifo berur. Demak, Alloh taolo meni to'ydiradi deganda qorni och qolgan odam sababini qiladi, yana qonni to'yadi. Bemor bo'lgan odam sabab bo'lgan tabibni oldiga boradi, keyin Alloh taolo shifo beradi. Inson sababni qoyim qilmasa adashadi, gunohkor bo'ladi. Bu musulmon tabib axloqi xususida aytmoqchi bo'lgan muqaddima edi. Mana endi musulmon tabib musulmon sifatida nimalarga e'tibor qilishlik kerak? Mana shu haqida suhbatlashamiz. Albatta biz bu o'rinda tabib emasmiz. Tabiblarga aql o'rgatmoqchi emasmiz. Tabiblar o'zlarini ishini, odobini, etikasini juda yaxshi bilishadi. Biz aytmoqchi bo'lgan narsa nima? Shariat ularga qanday talablarni qo'yadi? Shariat nuqtai nazaridan musulmon tabib nimalarga e'tibor berishligi kerak? Shuni eslatib qo'ymoqchi emas. Biz ularga aql o'rgatmoqchi emasmiz. Chunki o'zini yurtida, o'zini qavmining ichida tabiblik maqomiga yetgan odam bilinki shu qavmda ilg'or odami. Mana arab o'lkalarida
Maktabda bitiruvchilar maktabni bitirar ekan, ma'lum bir ball bilan chiqar ekan. Shu ballni 90 yoki 85 ballni tevasi tabib bo'lishligiga imkoniyati bor ekan. Agar shu ballga yetmasa tabib bo'lishlikka yo'l qo'yilmas ekan. Demak, boringki 90% deb olsak, 90 ni tevasidagi ballni to'plagan o'quvchi maktab bolasi tib kulliyotiga topshirishlikka haqqi bor ekan. Uni uyog'idagilar 90 da pastidagilar bunga imkoniyati yo'q ekan. Ya'ni bu ish bilan tabiblikka eng zo'r o'qigan, qobiliyatli odamlar qadam qo'ysin bu fakultetga, bu kulliyotga degan niyat qaratilgan. Demak, tabib bo'ldimi bir odam? Endi u yoqlarda shunaqa ekan. Bizda endi xabarimiz bor. Shunaqa bo'lsa bizda ham yaxshi bo'lardi. Doktorlikka yoki tabiblikka o'qiyotgan o'quvchilar faqat eng a'lo baholar bilan o'qigan, eng peshqadamlar bo'lsa zo'r bo'lar edi. Endi inshaalloh hozir shunaqalar ham bor. Endi shu tib kulliyotini tugatib tabib yoki doktor bo'ldimi? Demak, shu qavmda peshqadam odamlardan. Biz ularga aql o'rgatmayapmiz, qaytarib aytamiz. Endi shu doktorlar qoluvdi, qolakalar aql o'rgatmagan degan mulohaza o'tib qolsa aytayotganimiz, shariatda ularga nima talab qo'yiladi? Biz shariatnikini aytamiz. Ular hozir aytganimizdek o'zini ishini biladigan odamlar. Birinchidan tabiblik ilmini o'rganishlikka qadam qo'ygan o'quvchi birinchi o'rinda talabalik davrida ilmga, ta'limga qattiq e'tibor qaratishligi kerak. Birinchisi, ko'ring, e'tibor qayerdan boshlanyapti tabibning mas'uliyati. Chunki seni ishing bu motoristni ishi emas. Devor ustani ishi emas. Seni ishing suvoqchini ham ishi emas. Chunki bular xato qilsa, agar hunari chola bo'lsa, shu bittani buzadi deb oldi, ikkita mashinani buzadi, shuna qilib nima qiladi? O'sha ishini qilish jarayonida ishini chola joyi to'lanib ketadi. Ammo sen tirik odam bilan muomala qilasan. Seni xato qilishlikka haqqing yo'q. Chunki bo'lavorsin qolganini shu o'sha ishlagan joyda nima qilib ketadi? Kasal tishni o'rniga soq tishni olib, xullas unaqa gap ketmaydi. Tabib xato qilishlikka haqqi yo'q. U bir inson tabib yoki doktor bo'lgandan keyin biror bir kasalini ziyoda qilib qo'yib yoki sog' odamni kasal qilib qo'yib turib, men o'zi bilmas edim bu narsani. Endi shunaqa qilib ko'rdim-da degan gapi umuman to'g'ri kelmaydi. Eplomasa nariga tabibga olib borishiga mumkin emas. Shuning uchun bu oyat aytganimizdek, tabiblikka, doktorlikka o'qigan odam zo'r o'qigan bo'lsa qadam qo'ysin. Chola ilmi bilan bu tabib faqat odamlarga zarar keltiradi. Va chola ilmi bilan zarar keltirmagan chog'ida ham bu odam tabiblik maqomiga chiqib olgan bo'lsa gunohkor bo'ladi. Shuning uchun tib kulliyotini, tabiblik fakultetini tanlagan talaba o'qishiga qattiq e'tibor berishligi kerak. Dinimiz ilm dini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga 23 yil mobaynida Qur'on nozil bo'lgan bo'lsa, birinchi tushgan oyat, birinchi tushgan kalima iqro kalimasi bo'ldi. O'qi. O'qi. Shuning uchun ilm o'rganishlik eng afzal ibodat deyiladi. Nun val qalami va ma yasturun. Qalam va u bilan farishtalar bitadigan bitiklarga qasam. Alloh taolo mahluqotlaridan xohlaganini nomiga qasam ichadi. Vashamsi va duhaha val layli iza yaghsha val fajr val asr. Mahluqotlaridan xohlaganiga qasam ichadi Alloh taolo. Lekin mahluqlar faqat Alloh taoloning nomiga qasam ichishligi kerak bo'ladi. Xo'p. Alloh taolo Zumar surasida xitob qiladi. Qul hal yastavil ladina ya'lamuna val ladina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Ayting, biladigan zotlar bilan bilmaydigan zotlar barobar bo'lurmi? Biladigan kishilar bilan bilmaydigan kishilar barobar bo'larmi? Hech qachon teng bo'lmaydi. Innama yatazakkaru ulul albab. Dar haqiqat faqat aql egalarigina pand nasihat oluvlar. Ko'ring, Allohning nazrida ham ilmsiz odam ilmli odam bilan barobar bo'lmaydi. Odamlarning nazarida ham shunaqa.
Faraz qilin, bir odam ana shu kulliyasini, fakultetini a'lo baholarga o'qib, zo'r bitirdi. O'zi tanlagan yo'nalishni mohir bilimdon ustasi bo'lib yetishdi. Nima bor bunga oxiratda? Ulug' ajr bor. Dunyodachi? Dunyodami? Bu tabibni oldiga keladigan odamlarda sanog'i bo'lmaydi. Tinimsiz odamlar buni oldiga kelib turadi, chunki o'zining ishini ustasi. Bu xato qilmaydi. Diagnozni ham to'g'ri qo'yadi. Dorini ham to'g'ri beradi. Bu agar mana shu tabibchi mohir tabib. Xizmat haqqini boshqalardan ko'proq olsa ham baribir odamlar o'shiga boradi. Chunki odamlar salomatchiligini tuzatgani boryapti-da. Bu o'rinda odamlar u salomatchiligida pulni nima qilmaydi, ekonom qilmaydi. Bilimi chola bo'lgan, ilmsiz bo'lgan ham tabib bo'ladigan bo'lsa, buni oldiga biroq kelmaydi. Shuning uchun meditsina fakultetida o'qiyotgan aka-ukalarimizga aytadigan gapimiz, ana shu joydan mas'uliyat boshlanadi. Haqiqatan tabib bo'lib bir elga, xalqqa, ummatga foyda keltirmoqchi bo'lsangiz, yaxshilab o'qing. Shuncha Alloh taolo bilganlar bilan bilmaganlar teng bo'ladimi deb so'rayapti. Alloh taolo boshqa oyatda aytadi: "Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat wallohu bima ta'maluna khabir." Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja martabalarga ko'tarur. Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir. Hozir aytdik-ku, iymon keltirgan bo'lsa, ilm berilgan bo'lsa, Alloh bu bandalarni boshqalardan darajasini baland ko'taradi. Iymoni bor, ilmi bor. Biz aytayotgan tabib iymoni bor, ilmida puxta bo'ladigan bo'lsa, dunyodagi darajasi ham baland bo'ladi. Ha, mashina ustasi bo'lsa, ishini tekkiz qiladigan bo'lsa, juda sifatli qilsa, bir oy bo'lsa ham kutasiz-chi haligina. Bo'pti, bo'shaganingizni qilib ber. Artistni kutasizlar, yoshlar. To'y qilmoqchiman desa, jurnalni ochib qara beraman, mol kuni bo'lsa, bo'ldi, 3 kun to'y qilamiz deydi. Endi tabib bir oydan keyin kelasiz desa, haqiqatan bo'yaga aytgan bilimli bo'ladigan bo'lsa, bir oy kutasiz. Chunki mohirda. Chunki u o'zining ilmini puxta o'rganganda, chunki Alloh uni mana shu ilmini puxta o'rgangani uchun darajasini nima qilib qo'ygan? Ko'tarib qo'ygan. Qimmat olsa ham borasiz. Chunki bo'yaga aytganimizdek mohir odam. Innama yakhshallohu min ibadihi al-ulama. Allohdan bandalari orasida olim, bilimdonlarigina qo'rqur. Ko'proq o'qigan, ko'proq bilgan odam boshqalardan ko'ra ko'proq qo'rqadi. Endi ammo o'qigan bo'lsa-yu, Allohdan qo'rqmayotgan bo'lsa, bu odam bilmabdi shu narsani. Bu faqat o'qibdi xolos. Demak, musulmon tabib e'tibor qilish kerak bo'lgan birinchi nuqta bu ta'limni, ilmni puxta olishligi kerak. Ikkinchidan musulmon tabib bemorni ko'rgandan keyin, mana diagnoz deymiz, tashxis deymiz, bemorni ko'rib narxni oshirmaslik kerak. Istimasini o'chirib qo'yganiga 200 so'm olsa, davlinasini o'chirib qo'ygan 200 so'm olsa, unda kapinasi bo'lsa nech pul oladi? Tabib odam, musulmon tabib odam, boshqacha qilib aytamiz buni. Boyishni xohlagan odam tabiblik qilmaydi. Boyishlik xohlagan odam tijorat qiladi. Hunar qiladi, oldi sotdi qiladi. Endi tabib agar shu tibni orqasidan odamlarni davolashi orqasidan katta pul topaman deyotgan bo'lsa, bu odam boshqa ko'chaga kirib qopti. Nima demadinglar? Shafqatli bo'lishlik kerak. Musulmonlarga rahim qilishlik kerak, ehson qilishlik kerak. Boyaga aytganimizdek, bu boyi degan joy emas. Agar menda sen ko'rib qo'yishing uchun beradigan yetarli mol bo'lmasa, nima, kasalim bilan ketaverishim kerakmi? Kasalim bilan o'lib ketaverishim kerakmi? Sen musulmon tabib birodar boshqalarda qamasan. Sen musulmon tabibsan. Senda rahim shafqat degan sifat bo'lishligi kerak. Chunki Alloh aytadi: "Val mu'minuna val mu'minatu ba'duhum min awliya'u ba'd." Mo'min va mo'minalar bir-birlariga do'stdirlar. Do'stingizning puli yo'q bo'lsa ko'rmaysizmi? Sen puli yo'q ekan, men seni ko'rmayman demaysiz, do'stingiz qarab qo'yasiz. Endi boshqa mo'minlar ham sizga xuddi ana shu o'zingizni do'stingizdek do'st. Musulmon tabib
kasallik ko'rganda narxni oshirmaslik kerak. Insof qilsin. Alloh baraka bersin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Innama yarhamullohu min ibadihi ruhama." Alloh rahimdil bandalarini rahim qiladi. Boshqa hadisda aytadilar. Bu hadisda har darsda takrorlayapmiz, e'tibor beringlar-da. Ar-ruhama va yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Rahmon rahimdil kishilarga rahim qiladi. Yerdagilarga rahim qilinglar, osmondagi zot sizlarga rahim qiladi. Shunaliga puli ozroq bo'lsa ham ko'rib qo'ring birodar. Biror marta pulini olmay qo'rayotgan nochorlaydigan bo'lsa, bu bilan biz bekorga ishlar demoqchi emasmiz. Albatta bola chaqasi bor, tirichiligi bor. Faqat odamlarning holiga qara, bu musulmon birodarlarning holiga qara muomala qilsin. Endi o'ling, siz xizmat haqida oldingiz aytgan pulingizni. Chiqib ketyapti, insofsiz shuncha oldi-ya bir ko'rib qo'yganiga. Insofi yo'q ekan buni degani yaxshimi? Yoki o'sha bir xizmatini qilgan xizmatingizning haqqini odamning holiga qarab ozrog'ini olib yoki u o'ylagandan ko'ra ozroq pul olsangiz chiqib ketyapti, otangga rahmat. Ish qancha olmadi, Alloh rozi bo'lsin, umringdan baraka topgin degani yaxshimi? Bilasizlar, dunyodagi eng katta yaxshilik qaysi deb so'raganda payg'ambarimiz aytganlar, bir musulmonning qalbiga xursandchilik solish degan. 50 so'm bilan ko'ni ko'tarilib qoladi hali odam, chunki qaytib ketgan ehtimol yo'l ko'rasi yo'q haligina. Ehtimol qancha kutdi. Charchagan bo'lsa ham, bo'p fikring deb ko'rib, qani qayoqdan kelib kutib o'tiribdi. Ya bugun ishim tugadi meni. Bo'ldi, men ham odamman sizlarga o'xshab. Tabib boshqalar yorug'da bo'lish uchun o'zini eritib tugatayotgan shamga o'xshaydi. Mana shu tabib haqiqiy musulmon tabib bo'ladi. 50 so'm bilan 100 so'm bilan shu odamni qalbiga xursandchilik solasiz, dunyodagi eng katta yaxshilik qildingiz. Endi oldingizdan o'sha 200 so'm bo'ldi oshiqcha. Qayga borasiz bu bilan? Norozi bo'lib berganidan ko'ra rozi bo'lib bergani yaxshi emasmi? Baraka shunda emasmi? Demak, ikkinchisi musulmon tabib narxni oshirmaydi. Uchinchisi bu ham muhim masala. Musulmon tabib mutakabbir bo'lmasin. Mana aytdik, zamonasini ilg'or odamiki tabib bo'ldi. Endi banisami, poliklinikami, oppoq xalat, bo'ynida fonendoskopi. Odamlar tabib kelyapti, yo'l beringlar, doktor kelyapti, yo'l beringlar, doktor aka. Shayton o'ynatishni boshlaydi. Kibr qilishni boshlaydi. O'zidan ketishni boshlaydi. Albatta tabib to'g'ri, doktor to'g'ri, ammo doktor bo'lib tug'ilmagan u bu. Bu ham kasal bo'ladi-yu. Bu ham o'ladi-yu. Go'rga qo'yayotganda hamma qo'yilganda qo'yiladi. Munkar naka parishta kirganda sen doktormiding deb so'ramaydi. Azroil jonni sug'urayotganda bu doktor aka sabr boshqacha muomala qilay demaydi. Shariatda bir xil banda. O'zidan ketib qolmasin. Bir odamni Alloh taolo pul berib sinasa, bir odamni kambag'al qilib sinaydi. Bir bandaga Alloh taolo quvvat bersa, bittasini zaif qilib sinaydi. Endi bitta odamga mansab bersa, bir odamga tabiblik, doktorlikni beradi. O'zidan ketib qolmasin. Chunki qalbida degan payg'ambarimiz. Har dal urug'ichalik, qalbida kibr bor odam jannatga kirmaydi dedi. Nimenga kerilasan? Nimenga kerilasan? Bu ilmni bergan Alloh bir lahzada olib qo'yishga ham qodir. Bir lahzada o'zingni salomatchiligini olib qo'yishga qodirki, o'tirib qolishing mumkin uyingda. Kibr qilma birodar. Wala tamshi fil ardi maraha. Innaka lan tahriqal arda va lan tablughal jibala tula. Luqmon hakim o'zini o'g'liga qilgan nasihatida shunday deydi. Alloh taolo Qur'onda keltirdi bu nasihatni. Yer yuzida kibr havo bilan yurmagin. Chunki sen oyoqlaring bilan hargiz yerni teshib, uning tubiga keta olmaysan. Va bo'yi basta tog'larga yeta olmaysan. Zaif bir bandasan, kibr qilma. Inson nima o'zi? Bu tabiblar yaxshiroq biladi boshqalardan. Asli nutfa najosat. Kiyimizga tegib qolsa yechish kerak. G'usl qilish kerak. Qorni to'ldir najosat. Agar bir hafta yuvmasa ahvoli nima bo'lib ketadi? O'lgandan keyin qabrga qo'yilganda to'laligicha najosat. Inson nimaga kibr qiladi? Kibr qilmasin. O'zi
hayotda bo'ladigan xatolarni ko'rib chiqilsa, nafaqat tabib, umuman hamma kasb egalari va hamma musulmonlar. 3 xato bor. Hamma xato shu xatodan kelib chiqadi. Xatolarning ildizi 3. Birinchisi kibr. Iblisni, iblis qilgan nima bo'ldi? Kibr bo'ldi, sajda qildi o'di, kibr qildi, la'in bo'ldi. Ikkinchisi hirs. Odam alayhisolamni jannatdan nima chiqarib tashladi? Hirs. Mana o daraxtni mevasini yema desa, haris bo'ldi, yeb qo'ydi, yerga tushdi. Hasad uchinchisi. Yer yuzida birinchi marta zulmat qon oqilishiga nima sabab bo'ldi? Hasad. Qobil ukasi Xobilga hasadi keldi, qatl qildi. Mana shu 3 kasal hamma kasallarni ildizi. Mana shu 3 gunoh hamma gunohlarning tomiri. Kibr, hirs, hasad. Tabi birodar, mutakabbir bo'lma. Summa amatahu fa aqbara. So'ngra Alloh unga o'lim berib, qabrga kiritdi. Mush qabrga kirganda hamma bir xil deb aytdik. Bir xil chiriydi, bir xil tuproqqa aylanib ketadi. Shoir aytgandek, agar qabr bo'lmaganda ahvollarimiz nima bo'lar edi? Agar Alloh taolo yerga ko'milib aziz mukarram bo'lib, yerda qolib ketishni taqdir qilmaganida, agar qabr bo'lmaganida, qabr ham ne'mat ko'ringlar. Ahvolimiz nima bo'lar edi? Sasib, irib, qurt-qumursqalar yeyen bo'lib, qanday bir xunuk ko'rinish bo'lar edi. Demak, qabr ham nima ekan? Tabiiy birodar kamtar bo'ling. Masalan, ana shu hamshirasi qiladigan ishni, agar hamshira yo'q bo'lsa, shu tabib qilgani kibr qilmasin. Masalan, ukol qilib qo'yishmi? Qandaydir istimasini o'lchab qo'yishmi, qilib qo'yaver. Qo'lingni ehsoni. Qo'lingni ehsoni. Kibr qilma. Men nima qilaman ekan buni? Mana ana messestralar qiladi deb turib, kibr qilmasin. Odamlarga mutakabbirlik bilan yuzingni o'girmagin va yerda kibr havo bilan yurmagin. Chunki Alloh barcha kibr havoli maqtonchoq kimsalarni suymas. Alloh taolo Qur'onda mana shunday marhamat qiladi. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin min kibrin. Yuqorida aytib o'tdik bu hadisni. Rasul aytdilar, qalbida xardal urg'uchalik kibr bor odam jannatga kirmaydi. Demak, tabib odam rioya qilish kerak bo'lgan 3 narsani gapirdik. Birinchisi nima bo'ldi? Ilmni puxta o'rganishlik kerak. Ikkinchisi narxni ko'tarmaslik kerak. Uchinchisi mutakabbir bo'lmaslik kerak. To'rtinchidan musulmon tabib omonatdor bo'lish kerak. Omonat nima edi? Omonat bir kishini zimmasiga yuklatilgan ish yoki narsa yoki so'z. Bu kishi shu narsani ado qilishlik omonatni ado qilishlikni zimmasiga olgan. Eng katta omonat birodalar bu din. Eng katta omonat bu din. Alloh taolo Qur'onda aytadi Ahzob surasida Inna aradnal amanata ala samawati val ardi val jibali fa abayna an yahmilnaha. Eng katta omonat din birodalar. Albatta biz bu omonatni, ya'ni dinni, shariatni, islomni, taat ibodatni osmonlarga yerga va tog'i toshlarga ko'ndalang qilgandik, ya'ni ko'tarasizlarmi degan edik, ular ko'tarishdan bosh tortdilar. Allohga osiylik qilib, yo'q biz ko'tarmaymiz demadi. Isyon emas bu. Qo'rqishdi. Qo'rqib bu omonatni ado qila olmaymiz deb qo'rqib ko'tarishmaylar qo'yaverdi. Butun koinot tushundi. Bu dinga amal qilishlik, din degan omonat og'irligini tushundi. Shuning uchun ko'tarmadi. Lekin inson ko'tardi. Wa hamalahal inson innahu kana zaluman jahula. Inson esa uni o'z zimmasiga oldi. Dar haqiqat u o'ziga zulm qilguvchi va nodon edi. Bilmadi, ko'tardi. Chunki tog'lar, osmonlar, yerlar ko'tara olmagan narsani inson nodonlik qilib ko'tarib oldi. Endi agar mana shu omonatni ko'tarib turib ado qilmasa, o'ziga o'zi zulm qilgan bo'ladi. Inna Alloha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha va idha hakamtum baynan nasi an tahkumu bil adl. Albatta Alloh sizlarni omonatlarini
öz egalariga topshirishga va odamlar orasida hukm qilganingizda adolat bilan hukm qilishlikka buyuradi. Qarang, omonatni o'zining egasiga topshirishlikka hukm qilganda adolat bilan hukm qilishlikka nima qilyapti? Buyuryapti. Biz xolasa qilamiz, xolamasa yo'q emas. Buyurilyapti bu narsa. Yelkamizdagi vojib bu. Demek, yuqorida aytilganlardan ma'lum bo'ladiki, omonat nima ekan? Bandani zimmasiga yuklatilgan narsa. U uni ko'tarishga va ado qilishlikka va'da bergan. Musulmon tabib birodar, siz tabib bo'lishingizdan avval musulmonsiz. Dini sizdan talab qilgan narsani bajarishlikka mas'ulsiz. Endi tabib sifatida yelkangizda omonatlar bor. Omonat kimga omonati? Tabib ro'parasidagi omonat. Bemorning omonati. Bemorning omonati. Avrati omonat. Keragidan ortiqcha ochmaslik omonat. Og'riyotgan joyi ochiladi, u yog'i ochilmaydi. Chunki u yog'ini ochiradigan bo'lsangiz kerak bo'lmasdan, siz omonatga xiyonat qildingiz. Omonat nima? Jasadida yoki bir boshqa bir o'zida kamchilik yoki nuqson ayb bo'lsa, buni tashqariga chiqarmaslik omonat. Tabiiy birodarlarimiz bu narsaga amal qiladi, alhamdulillah. Bular aybini, kamchiligini aytmaydi, lekin islom ham shu narsani talab qilishligini bilib qo'ysin ular. Ibodat shu narsa. Omonatlardan yana biri, nima sababdan kasal bo'ldi bu odam? Tabiiy shuni ham aytib qo'yishlik kerak. Bildirib qo'ysin, mana ishni qilgan shu shunday bo'ldi. Toki shu odam keyin shu ishni takrorlab yana bu dardga nima qilmasin, chalinmasin. Bemorga shifo Allohdan ekanligini aytishlik omonat. Tushunarlimi? Biz bor yo'g'i bitta sababmiz. Dard bergan Alloh, shifoni ham o'zi beradi deb turib, shu gapni gapirishiga ham omonat. Menga suyanib qolmang, Allohga yig'ling. Men bitta sababman deb qo'yishi ham omonat. Va mana shunaqa da'vatki, boshqa da'vatlardan ko'ra kuchliroq bo'lgan da'vat. Joni xilanib turgan bemor tabibning ko'ziga tikilib turadi. Nima desa qabul qiladi, nima desa haqiqat deb oladi. Mana shu holatda naqadar chiroyli bo'ladi. Birodar, biz sababmiz, Allohdan so'rang desa. Allohga yaxshiroq yig'rashiga nima qilyapti u? Da'vat qilyapti. Endi tabib hamyoda aytishi shartmi desa, ba'zi bir holatlar bor, bildirishligi kasalni bilishi kerak bo'lmagan narsalar bor. Aytsa unga zarar qilishi mumkin. Shuni aytmaslik omonat. Tushunarli bo'ldi, ba'zi narsani aytish kerak, ba'zi narsani aytmaslik kerak. O'zi omonat to'rga bo'linar ekan. Alloh bilan bo'ladigan omonat, odamlar bilan bo'ladigan omonat, rizq degan omonat, nafs bilan bo'lgan omonat. Siz bilan biz hozirgi gapirayotganimiz bitta odamni ikkinchi odamning qo'lidagi omonat haqida edi. To'rtta nuqtani suhbat qilgan bo'ldik. Birinchisi, ilmini puxta o'rganishlik kerak. Ikkinchisi, nafsni oshirmaslik kerak. Uchinchisi, mutakabbir bo'lmaslik kerak. To'rtinchisi, omonatdor bo'lishlik kerak. Inshaalloh musulmon tabib axloqini haqidagi darsimizni keyingi darsimizda davom etkizgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va kum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمان kişinin ahloqi xususida olib borayotgan darsimizda davom etamiz. O'tgan darsimizda musulmon tabib axloq haqida dars qilgan edik. Inshaalloh bugun davom etkizamiz. O'tgan suhbatimizda musulmon tabibning axloqiga taalluqli 4 ta nuqtani suhbat qildik. Birinchidan, musulmon tabib talabalik davrida ilmni puxta olishligi kerak deb aytdik. Tabib bo'lganidan keyin qilayotgan xizmatini narxini oshirmaslik kerak dedik. Uchinchidan, mutakabbir bo'lmaslik kerak tabib odam. To'rtinchidan, omonatdor bo'lishligi kerak. Bugun 5-inchisi. Musulmon tabib tashqi ko'rinishi chiroyli bo'lishligi kerak. O'z-o'zidan ma'lum, tabibmi demak u pokiza odam bo'ladi. O'z-o'zidan toza bo'ladi. O'zini olib yurishi, kiyimi usti boshi. Lekin mana shu musulmon tabib bu pokiza yurishligini
ibodat deb qarashligi kerak. Chunki boya aytganimizda musulmon bo'lmagan tabib ham o'zi pokiza bo'ladi, ammo musulmon tabib mana shu pokizaligini ibodat deb qarashligi kerak. Chunki dinimiz bu poklik dini. Ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjid. Alloh taolo A'rof surasida shunday marhamat qiladi: "Ey odam bolalari, har bir sajda chog'ida ziynatlaningiz, ya'ni toza libosda bo'linglar." Pokiza libosda bo'lishlik musulmon odam uchun bu lozim bo'lgan amal. Bu o'rinda o'zi faqat musulmon tabib emas, umuman musulmon odam qanaqa kasb, qanaqa hunar egasi bo'lishidan qat'i nazar, o'zini ko'rinishini chiroyli qilishlik kerak, pokiza bo'lishlik kerak. Musulmon odam o'zini so'zi bilan, qilayotgan fe'l-atvori bilan boshqalardan ajralib turgandek, tashqi ko'rinishi bilan ham ajralib turishligi kerak. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilar: "Inni uhibbu an atazayyana li imroti kama uhibbu an tatazayyana hiya li." Ibn Abbos so'zini qarang. Ayolim men uchun ziynatlanib, chiroyli bo'lishligini xohlaganimdek, o'zim ham ayolim uchun ziynatli, chiroyli bo'lishligini xohlayman. Yana o'zini ayoliga ki chiroyli bo'lib yurishlikni Ibn Abbos lozim tutyaptimi? Endi boshqalarga erta qachon tashqi ko'rinishimiz chiroyli bo'lib ko'rinishligi kerak. Musulmon odamni kiyimiga qarab, eski bo'lsa ham, yangi bo'lmasa ham, kiyimini toza, pokiza va dazmolat tekis qilib yurishligi kerak. Musulmonni tashqi ko'rinishidan ham musulmon ekanligi bilinib turishligi kerak. Ba'zida ko'rib qolamiz, ana shunaqa bir juldirvoqqa yurishlik yoki o'zini ustiga qaramaslikni, dunyoda bir do'st tutmasligi, oxirat bilan ovora ekanligiga bir dalil qilishadi, bu noto'g'ri. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam siz bilan bizni pokiza bo'lishimizni xohlagan. Endi inson o'zini tashqi ko'rinishini chiroyli qilib yurishligi kibr degani emas. Chunki avvalgi darslarda aytib o'tdik, innalloha jamilun yuhibbul jamala dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Alloh go'zal zot, go'zallikni yaxshi ko'radi. Kibr qachon kibr bo'ladi? Haq so'zga unamaslik va odamlarni mensimaslik. Endi kiyimi toza pokiza yurgan odam mana shu ikkita sifati bo'lmasa mutakabbir deyilmaydi. Ayni mo'min deyiladi bu. 6-dan. Musulmon tabib ibrat bo'lishligi kerak. Kimga? Hammaga va xususan bemor, kasal odamga ibrat bo'lishligi kerak. Mana bu narsa sizga yoqmaydi. Ma'nosi mumkin emas dedi. Yoki mana ishlarni qilsa salomatchilikka zarar yetkazadi dedi. Endi shu gapiga o'zi amal qilsin. Ajablanasan odam hammasi demay. Lekin tabiblarning ichida sigaret chekayotgani ko'proq, chekmaydiganidan ko'ra. E'tibor berganmisizlar? Professional sportmenlar ham ko'p chekadi. Doktorlar ham ko'p chekadi. Men o'zimni kuzatuvlarim. O'zi ayni sog'lomlikni targ'ib qiladigan ikki toifa odam: sportchilar va tabiblar. Endi sigaret zarar odamga, salomatchilikni yo'q qiladi deb turib, qarasangiz tashqariga chiqib olib chiroyli oppoq xalatlar bilan turib sigaret chekayotgan paytda, demak bu yo o'zi ishonmaydi bu gapiga. Yo yolg'on bu gap. Endi musulmon tabib gapirayotgan narsasiga o'zi amal qilishligi kerak. Yana musulmon tabib tilla taqinchoq taqmasligi kerak. Bu hamma musulmon erkak kishi taqmaydi. Va xususan musulmon tabib boyaga aytganimizdek ibrat bo'lishligi kerak dedikmi? Mana shu ishdan ibrat bo'lishligi kerak. Agar o'zi yozgan narsasiga, o'zi aytgan narsasiga xilof ish qilayotgan bo'lsa, Alloh taoloning quyidagi oyati ustiga tushib qolmasin. Astag'idu billah, at'amuruna an-nasa bil birri va tansawna anfusakum. Odamlarni yaxshilikka chorlab, o'zingizlarni unutib qo'yasizlarmi dedi Alloh. Boshqa oyatda: "Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun?" Kabura maqtan 'indallohi an taqulu ma la taf'alun. Ey mu'minlar, sizlar nega o'zlaringiz qilmaydigan narsani gapirasizlar? Nimaga qilmaydigan ishlarni gapirasizlar? Alloh taoloning nazdida o'zingizlar qilmaydigan ishni qilamiz deb gapirishlik yoki shu narsani gapirishlik o'ta manfur ish. Musulmon tabib boshqalarga ibrat bo'lsin. Tilla xususida Rasululloh aytadilar:
الحرير والذهب حرام على ذكور امتي لكن حلال بالنسبه للاناث. Ümmetinin erkeklerine ipek kiyim ve tilla takınçak haram. Ama ümmetinin ayollarına halal. İtibar beseler 20 yıl yuvağı bilen bir yuvağını çalıştırsak, erkekler değerli üzü tahmin koydu. Bir davular boyanı da özünü bakuvatlıgına bildirişi için boynudaki trosu yıkaralardı. Boynudaki trosu kançalık kalın olsa demek bakuvatakendi ilerdi. Elhamdülillah bu davularına ötüptü. Yani hazır namazda okumuyduyan erkekler hem de bu ümmette erkekleri, bizim şehrimizde erkekleri tille tahmin koydu. Yani uzara yurtta uzara yürüp gelen adamlar olsa ihtimal ateş takıyoruz mümkün. O şey ketekken payetteki çünçasından ketken olsa. Ve Müslüman tabi hususen mabalasadan ihtiyat buluşluğu gerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrilerde bu hadis İmam-ı Buhari ve Müslüm'den keltirilerdi. Absara fi yedi raculin hatemen min zahabin fe neza'uhu ve tarahahu. Rasulullah da aldı ya bitti adam keloğdu, kolu da tilladan bugün üzüğü var. Rasulullah şimdi aldılar da, alıp onu ulaştırıp taşladılar. Sonra ettiler ki, يَعْمِدُ أَحَدُكُمْ اِلَى جَمْرَةٍ مِنْ نَرْ فَيَجْعَلُهَ فِيَدِهِ. Sıladan bittiler, ottan bulgenler sana. Yani çoğunu koluğa kas kılıp, ilvaladı mı dedi. Alıp ırhtıyı var. Hele ki üzüğü ırhtılgen adam, Peygamberimiz ketgandan keyin adamlar unga üzligini olmaysanmi, foydalanmaysanmi undan dedi. Ya'ni taqmasan ham sotib foydalansang bo'ladi-yu dedi. Peygamberimizi bu qilgan ishidan keyin boyagi kishi Rasulullah olib irg'itib olgan narsani olmayman hech qachon. Faras qiling, namoz o'qib turib, qo'lida pechatkasini, qo'lida tilla uzugi bor, Alloh meni jahannam o'tidan saqlab deb turibdi, o'zi jahannam o'ti qada turibdi. Barmog'ida turibdi. Demek Müslüman erkekke tırla takınca takışlığı mümkünmez. Kıyamet günü de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yani Buhari ve Müslüm'den sahih hadis etilinadı. Yu'ta bir racul yevmal kıyameti fe yulqa fi cehennem fe tandaliku aktabu batnihi. Kıyamet günü de bir bende abgelinadı cehennemde ulaştırılardı. Cehennemi tübüge kularken karnı yarılıp içi içi havaları çıkıp getirdi. Sonra şu içi içi avgan atrafı da aylanışı başlaydı. Cehennem ahli gelip ya fulan melek falançı zgenimi buldu. Akır yakşılık gibi yürüp yamalıydan kaytarardınız o. Ne mi gibi geçiştiniz? Bu ayet adı yakşılık kesilardı büyürardım ama özüm kımasıdım. Yamalıydan silardı kaytarardım ama özüm oğlum sigaret çekme bu yamanlarsa dedi çöntek. Ha oğlunu yomonlikdan qaytarayotganingdan keyin o'zing amal qilmaysanmi? Seni üstünde haq bo'lib qolmasin şu hadis. 7-dan. Namozni muhofaza qilish. Tabib odam doim band bo'ladi. Banisadami, poliklinikadami, doim band. Shu bois namoz vaqtida ham bir band bo'lib qoladi. Shunda aytadida nafsi. Endi odamlarni hojatini chiqaryapsan. Eng yaxshi amal qaysi desa bir musulmonning hojatini chiqarish, bir musulmonning qalbiga xursandchilik kirgizish degan payg'ambarimiz. Sen zo'r ish qilyapsan, hali kechpayt bir o'qib olasan deydi shayton. Ha, albatta tabib qilayotgan ish ulug' ish. Albatta ibodat odamga yordam beryapti. Ammo namozdan keyingi narsa. Chunki namoz vaqti kelgandan keyin hamma amal ikkinchi o'ringa chiqadi musulmon uchun. Birinchi bo'lib namozni ado qilishlik kerak. Çünkü Allah Teala inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Albatta namaz degan Allah Teala mu'minlarga vaqti tayin qilingan farz. Her bitti ibadat özünü vaqtida bajarilishi kerak. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'den soruştu. Ayyul amali ahabbu ilallahi ya Rasulallah. Qaysi amal Allah Teala'ya en mahbub ya Rasulallah. As-salatu fi vakti hadedin hasis. Vakti de okulgen namaz. Abu Bakir Siddiq raziyallahu anh haytadı. İnne lillahi faraid. Billayli la yakbaluha illa bin nahar. Allah Teala'nın bandalarının yelkesiye koygen farzlar var. Tunda kılabiyon farzlar.
Bu farzlarını kündüzü kısa Allah kabul kılmaydı. Ve kündüzü bandaların yelkesine koyan farzlar bu. Bu farzlarını kündüzü kılmaydı. Keçesi kısa, keçesi kabul kılmaydı Allah Teala. Beş vakit namazı vakti oldu mu? Namaz okuladı. Yani kareyin, buralarlar şeriatımızı yengilliğine. Kança vakit aladı bu namaz? Kança vakit aladı? Aşıp varsa 10 dakika aladı. Peki 5 dakika aladı. Şunu yem arkaya sürü yaptınız mı? Siz bulanımızdan bu katta bir nuksan sorulanan. 8. da. Müslüman tabip bemor eğer ayol kişi olsa özünün hanası da yalnız konaslığı gerek. Bu bemor ayol özü aslı ayol tabipte alıyor barışlığı gerek. Şimdi başka ilacı yok mu? Erkek tabipte görünüşlüğe doğru geldi mi? Özünün mahramı bilen kirsin. Şunarlı gel. Mahramı bilen kirsin. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetler La yahluvanna ahadukum bi imrati illa ma'zi mahramin. Sizlerden bir ortaylar mahramsız boyan ayol bilen yalnız kalmasın dedi. Şimdi de mesela şu erkek tabip bir ayolni qabul qilayotgan paytda yonida eri yoki ukasi yoki akasi bilan kelgan bo'lsa, kirib o'tirishlikka ruxsat berish shu tabibning ixtiyorida. Bo'pti, kirib o'tiravering desa hech narsa bo'lmaydi. Bu musulmon tabibda axloq haqida gapiryapmiz. Biz musulmon tabib axloqini gapiryapmiz. Yo, mumkin emas. Qoidada unaqa yo'q desa, qoidada umuman o'tirmasin degan jonli yo'q bo'lsa kerak. Modomiki bu bemor musulmon, tabib musulmonmi? Ha, Allohdan qo'rqsin. Albatta biz bu o'rinda tabibni yomon deb gumon qilmaymiz. Bu bemor ayolni ham yomon demaymiz. Ehtimol yaxshidir, Alloh a'lam. Lekin biz shariatda gapini aytyapmiz. Yonida o'tirsa hech narsa zarari yo'q nazarimda. Hattoki yolg'iz uyda o'tirgan ayolni oldiga erining yaqinlaridan bo'lgan biror erkak kirsa, payg'ambarimiz o'lim, o'lim, o'lim deyapti. Endi begona bo'lgan, nomahram bo'lgan tabib erkakni oldiga ayol kishi qanday yolg'iz kirishi mumkin? Bu musulmon tabib akalarimizga aytadigan gapimiz, agar eri yoki farzandi bilan kelgan bo'lsa, kirib o'tiraversin. Hech narsa qilib zarari yo'q u. Biz shariatda aytyapmiz xolos. Bu o'rinda musulmon kishining ziyoratdagi axloqi degan darsni bir olib eshitib qo'ysak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Rasululloh aytganlar, "Majtama rajulun va imro'atun illa va kana ash-shaytonu salisuhuma." Agar bir erkak va bir nomahram ayol bir joyda xilvatda yolg'iz qolsa, ularning uchinchisi shayton bo'ladi. Biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning so'zini yetkazyapmiz. Boshqa hadislarda aytadilar: "Ma taraktu ala rijali fitna ba'di adarru minan nisa." Erkaklar eshitinglar. O'zimdan keyin deydi payg'ambarimiz. Erkaklarga ayollardan ko'ra kattaroq, zararliroq fitnani qoldirmadim. Fitna bu. Fitna bu. Alloh aytdimi? Payg'ambar aytdimi? Tamam. Musulmon odam bo'yinsunib itoat qiladi. 9-dan. Agar og'irroq deb kelsa ayrim tabib akalarga ma'zur tutasizlar, lekin haqiqat shu. Musulmon tabib yolg'on gapirmaydi. O'zi umuman musulmon yolg'on gapirmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ayakunu mu'minu bakhilan deb so'rashdi. Mu'min bakhil bo'lishi mumkinmi? Payg'ambarimiz qodi yakun bo'ladi. Bakhil odam musulmonchilikdan chiqib ketmaydi. Ayakunu mu'minu jabanan. Mu'min qo'rqoq bo'lishi mumkinmi dedi? Qodi yakun ba'zida bo'ladi. Ayakunu mu'minu kazzaban deb so'rashdi. Mu'min odam kazzob bo'ladimi? Payg'ambarimiz yo'q deb javob berdi. Nafaqat tabib, o'zi umuman musulmon yolg'on gapirmaydi. Endi munofiqning birinchi alomati aytilganda to'rtta alomatdan birinchisi idza hadatha kazaba degan payg'ambarimiz. Gapirsa yolg'on gapiradi. Endi doktor qanaqa qilib yolg'on gapiradi? Shifoxonada bemor yotadigan joy bo'sh turib joy yo'q deyishligi yolg'onmi? Yolg'on. Maqsad nima edi? Uni sizlar aytdinglar. Yana biror bir odam pensiyaga chiqmoqchi bo'lsa, pensiyasini ko'proq olishligi uchun yo'q kasalini ham bor deb yozib berayotganda tabib yolg'on gapiryapti. O'zi yolg'onga qo'l uryapti va yana bitta odamni oldab, yolg'ondan pensiyasini olishlikka
kömek körsat yaptı. Var mı? Var şu narsa. Yine ayrım kegen kasallarını bozdur bırak, yapıradı ki yalan koşup özü uncalıymaz, korkunçlıymaz. Lekin şunu yerlerden var, Hamas'a da ne yaptınız bu tabiplerde? Şunu yerlerden var ki insafsızları. Kasallı bozdurup yapıradı, maksat ne? Yine ayrımları, analizi falan cahaya varıp topşurası fakat deydi. Fakat şu yerde varasız deydi. Maksat ne? O falan pul okurup götürüp falan cahaya. Maksat ne? O yerden başkası dedi mücadele keşir amir deydi. Yok, buralar o şey kımmar. Yenge açılırken cahaya avvalan analiz topşuradırken cahaya var mıydı? Var mıydı? Şuların kesaldı anıqla bir amıdı, analizdi, anıqla bir amıdı. Neme yiyindi o, buradan ki mümkün bu mekallı. Bundan başkası bunu bilmiydi diyeken payette, başkası yan bilişi mümkün. Yalan yapır yaptı mı? Maksat ne mi? Tabip adam yalan yapır, yani Allah'dan korksun. Umumu adam da özü yalan yapırışlığı bilen, özünün rızkını, halal rızkını, haram kovalışını oylamaydı mı? Yalancılığı da koşturup topken rızkı, kötarıp geledi yüge. Şu pulda yep katta oyan balası kim buladı? Hiç kim birdenliğe yalancı olmamaydı. Razı mısınız? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediler ve iyyakum vel kizb fe innel kizbe yahdi ilel fucur vel fucur yahdi linnar ve ma yazalu raculu yekzibu ve yataharral kizbe hatta yuktabu indallahi kezzaben. Yolg'onchilikda ehtiyot bo'linglar. Albatta yolg'onchilik gunohga yetaklaydi. Gunoh esa jahannamga boshlaydi. Bir kishi yolg'on gapirishlikda davomiy bo'laveradi, davomiy bo'laveradi, gapiraveradi, gapiraveradi. Alloh taoloning huzurida kazzoblardan deb yozib qo'yiladi. Kazzob degan so'z, kazzob degan laqab odamlarning orasida ham xunuk narsa. Odamlar sizni kazzob deyishini yaxshi ko'rmaysiz. Odamlar kazzob deyishini yaxshi ko'rmaysiz. Qanday qilib Parvardigoringiz sizni kazzob deyishini xohlaysiz? Shuning uchun umuman musulmonlar yolg'on gapirmasligi kerak va tabib xususan. Ha, nima, rizqimizni yolg'on gapirib, yolg'on ishga qo'l urib topamizmi? Musibat nimada? Qaysi kasb egasi bo'lishdan qat'iy nazar, rizq Allohdan degan e'tiqodi mustahkam bo'lsa, bu odam işini puxta qiladi, yolg'on gapirmaydi, tekiz ishlaydi. Xiyonat qilmaydi, metrdan urmaydi. Tekiz savdo qiladi. İşini tekiz qiladi. Çünkü rizq yozib qo'yilgan, men halol ishlasam ham, harom ishlasam ham, ana shu rizq keladi degan e'tiqodimiz sus birodarlar. Mana shu ishni qilsam ko'proq keladi deb o'ylaysizlar. U noto'g'ri. U noto'g'ri. 10-chidan Müslüman tabip közünü tiyişliği gerek. Huddu başka kasb egeler bugün Müslümanlar közünü tiyiş gereği bugünlük. Allah Teala dedi. Kul lil mu'minine yahuddu min abasarihim. Muhammed mu'minler gayet değil. Közlerini saklasın. Ne mi için mu'minler gayet değil diye yaptı. Ne mi ki Allah Teala mu'minler gayet değil diye yaptı. Çünkü mu'minler Allah'ın bir ürünü beceredi de. Adamlar gayet değil de ne yaptı? Adamlar da işi de Allah'ın hükmünü bacaradı yanı var, bacarmıydı yanı var. Mu'minler gayet iler diye. Mu'min ne makaladı közünü? Közünü tiyedi. Elini kalın. Siz bilen bizim mu'minliğimizi, delilini mi? Allah dedi. İnnemâ kâne kavlel mu'minîne idâ du'u ilallâhi ve rasûlihi liyahkume beynehum en yekûlu semi'nâ ve ata'nâ ve ulaike humul muflihûn. Allah va uning payg'ambariga o'rtalarida hukm chiqarish uchun chorlangan vaqtlarida mu'minlarning so'zi eshitdik va bo'yinsundik demoqdir. Ana o'shalargina najot topuvchilar. Muammo bor, yoki bir masala bor. Javob Alloh va Rasuli tomonidan aytildi. Endi haqiqiy mu'min nima qiladi? Eshitdim, bo'yinsundim deydi. Endi uni deganing bilan hozirgi zamonda deyotgan odam bilganini qilaversin. Doğru. Yani ona degen ibn hazır. Mu'minde ne diyebdi Allah? Hakiki mu'min eşitti. Riba mümkünmez dedi. Şart taşadı.
Tilla taqishlik mumkin emas, shart yechib tashadi. Mo'minning sifati shu. Eshitdimi? Shart bo'yin sunadi. Endi uni u yoqidagilar xolaganini qilsin. Musulmon tabib, agar u musulmon bo'lsa, ko'zingni tiy dedimi? Ko'zini tiysin. Faqat ana o'shalargina najot topuvchi deb Alloh taolo maqtayapti. Xo'p, Alloh taoloni buyrug'iga, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning buyrug'iga bo'yinsunsak, bizga nima bor? وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللّٰهَ Kim Allah ve onun peygamberine boyunsunsa, Allah'tan korkup takva kılsa, bas ana öşeler yine, bas ana öşeler yine, bak saadetke iliş güçüdürler. Buradalar, iki dünyada saadet hakkında yapıramız. Ahiratta necat geçtiği için, şeriat hükümlerine yaşaş gerek. Şunu örnek, dünyada çek. Allah Teala yaptı. Kim Allah'a itaat kısa, Allah'tan korksa, Allah'ın buyruklarını bacarsa, fakat şular, fakat şular saadet yetişer. Mansab bilen yetişmesliğini körüp durup biz insan saadetken. Bali bilen saadet tapış mümkün mesleğini körüp durup biz hayatta. Saadetke kim yeterken? Falan milletvekilleri de mi yaptı? Baylar de mi yaptı? Alimler de mi yaptı? Savatsızlar de mi yaptı? Ne mi yaptı? Allah'tan korkup Allah'a boyunsungenler yine saadetli hayat geçirerler. Eğer fakat baylar saadetli yaşaydı gelmek hem bakarlar bakbakıp yeterdi. Eğer fakat mensabdarlar bakli yaşaydı hayat ederse mensabiyorlar olmaz. Harbuk yeterdi. Saadet ne diyken? Allah'tan korkuşta hükmüge boyunsunuşluydu. Şunda saadet bulan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ali radıyallahu anhu'ya Ya Ali la tutbeyin nidrata bin nidrati fe inneha baridu zina. Ey Ali, Peygamberimiz adı yaptılar. Ali kim radıyallahu anhu? Kerremallahu vecihahu. Unta cennetiydi bittesi. Resulullah'ın küyav olası. Fatime-i Zahra'nın küyavı. Ali'ye adı yaptı. Ey Ali, bir nazar ketidan boshqasini erchitmang. Zero u zinoning elchisi. Tabib odam bemor ayol bo'lsa, boyaga aytganday mahramidan kirgan bo'lsa, badani avrat ayol kishini. Ko'rishlik kerak bo'lgan joyini ko'radi. Ko'rib oldimi? Bilish kerak bo'lgan narsani aniqlab bo'ldimi? Darro yopsin, darro ko'zini olib qolsin. Payg'ambarimiz aytibdilar, "Ey Ali, bir nazar ketidan boshqasini erchitmang. Zero u zinoning elchisidir. Alloh saqlasin." Endi erkek kişi ayoldan ko'zini tiygandek, ayol kişi ham ko'zini tiyishligi kerak. Va qul lil mu'minati yaghuduna min absarihinna. Bu oyatda mu'minlarga ayting ko'zini tiysin deyapti. Ikkinchi oyatda ey Muhammad, mu'minalarga ham ayting ko'zlarini tiysinlar ular. Erkakka alohida aytyapti ko'zingni tiy deb. Ayolga ham alohida aytyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam huzuriga ayollari bilan turganida Rasululloh Abdulloh ibn Ummu Maktum roziyallohu anhu keldi. Bu iki kishining ko'zi ojiz edi, ko'zi ko'rmas edi. Haligi ko'r kishi kirdi, ko'zi yo'q. Payg'ambarimiz ayollarga o'zingizni chekaga olinglar dedi. Ayollar yo Rasululloh ko'zi ko'rib uni deydi. Sizlarga ham ko'zingizlar ko'rmadi. Tushunarlimi? Erkak kishi ayolga qaramasligi kerak bo'lgandek, ayol kishi ham erkakka nima qilmasligi kerak? Qaramasligi kerak ekan. Shuning uchun mu'minlarga ayting ko'zini tiysin deb alohida aytibdi oyatda. Mu'minalarga ayting ko'zini tiysin deb alohida aytibdi oyatda. Demak, agar tabib ayol kishi bo'ladigan bo'lsa, erkak kishini ko'r ekan. Xuddi shu qoida. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan nima gaplashyapsiz o'zi? Nima musulmon? Musulmon tabib axloqmi? Nechtasini gaplashdik? Nechinchisiga keldik hozir? Oho, sizlar qachon eshitdinglar 11-12-sini? Manda 8 deyapti, manda 9 deyapti, manda 10-sini o'qiyapmiz. Men aytardimmi-gina 11-12-sini? Musulmon tabib ko'zini tiyishligi kerak. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan
İmam Müslim'den bu hadis. Tosaptan şüphe olabilen nazar hakkında soruştu. Ne közü şüphe aldı? Şu hakkında. Peygamberimiz ettiler. İsrif basarak. Lekel ula ve leyset lekel faniye. Dikkatli. Tosaptan közü şüphe olsa ne kıladıysa közü inat başladı. Birincisi senin için, ikincisi senin için mesleği. Bir madde gözün çıkanı günahkar olmaysan, kaytıp parasan ikinci madde günahkar olasan. Ha, onda bir madde göz çıkanda, gözde olmasan yakışlar, karalasın. Bu ne doğru bu? Bu tosattan çıkıp koyan gözge günah yok diye yaptı. Gözünü şartlar kaçırsan, bol günahkar olmaysan. Çünkü kalan bu arada indi. Çünkü damlanın mı degen, ikinci madde karasan günah degen. Üçüncü, bir karaganda demek Müslüman tabip közünü tiyişliği lazım. Eğer şunda kımasa ne mi boladı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari sahihlerde keltirilgen hadisler dediler. El aynani tezni ve zinahuman nazar. İki göz zina kıladı. O ikisinin zinası karışlı. Bal uzunani tezni ve zinahuma sama. İki kulağı ham zina kıladı. Onun ikisini, o ikinin zinası, ikisinin zinası eşitçilik. Ve yedani tezni ve zinahuma lemez. İki lemez. İki kulağı ham zina kıladı. O ikisinin zinası üçleşlik. Ve farcu yusaddiku kulle zelike av yukezzibuhu. Şimdi farcı mana şularda hammasini tasdiqlaydi yoki inkor qiladi. Müslüman adam qo'lini, tilini, ko'zini ehtiyot qilishligi kerak bo'ladi. Alloh aytadi: "Alam naj'allahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn." Axir biz unga ikki ko'z, til va ikki lab ato qilmadikmi? Va biz uni ikki balandlikka yo'llab qo'ydik-ku. İkki balandlik nima? O tamamı günah, bu tamamı savab. O tamamı hareket kısayan kurbiyet adı, koldu, közdü, tıldı. Bu tamamı hareket kısayan yeti uğradı. Demek insan, kaysi tamamda ihtiyar kısa, şünger aşağı, mükafat yok ki cezalar. 11. Resep yaz veriş. Yine kadar ayetemem, biz tabiplerle akıl uygulamayan biz. Ular özün işini bilerdi. Biz tabip masımız. Biz fakat şeriatta Müslüman tabip etibar kılıç gereği boyun noktalarda ait yapıyoruz. Halas. Biz akıl örgütmeyemiz. Tabip bemarını gördü. Resept yazıverdi. Nasihat kıladı. Ve bemar için en nasihatı ötkül boyun adam bu tabip. Eğer ki brother şifa Allah'dan biz fakat sebebimiz halas. Allah şifa vermese, hiç kim hiç nesi kılamaydı. Allah ki suyanin de yani en katta nasihat. Ne madem ne diyeyim? Akari doktor olsayan Allah ki tevekkül kulu yaptı deydi. Biz yoktu deydi bu nesi. Allah'ı resept yazı verdiniz. Eğer şu resepti yazsız, yazdığımızdan alakalı kağızge resept yazgeniz ekin burada. Bana bu, beni sizge tavsiyem. Aptekeden alıp içersiz darını. Endi mana qog'ozdagi narsa Nabi sallallohu alayhi vasallam sizga qilgan tavsiyasi deb turib, bu qog'ozni bering. Nimani yozasiz unga? Masalan, payg'ambarimiz mana shu bemor odam bilan qiladigan muomalasidagi bo'lgan sunnatlarni ayting. Doringizni bismilloh deb iching. 3 marta bismilloh deng. Qo'lingizni og'riyotgan joyga qo'yib turib, a'udzu bi izzatillah va qudrati min sharri ma ajilu va uhatir deng. Nima degani edi bu? Allohdan, uning qudratidan men seziyotgan va xavflanayotgan narsamning yomonligidan panoh tilayman deb aytdi. Muslim rivoyat. Ammo doktor deydi, mo eskichani ham bilar ekan deydi. O'sha eskicha degan so'zimiz ham yo'qolib ketyapti alhamdulillah. Islomiy degan so'zga almashib qoldi. Bir eskicha ham qo'yinglar deyapti doktor deydi. Yoki As'alullah al-azim, Rabbal arş al-azim, en yeşfiyek. Yetti mette bana şuna saniyen ayetim. Uluğ arş parvardı yarıb ogen, uluğ Allah'tan senge şifa birşini sorayım ben. İmam-ı Tirmizi ve Abu Davud'ta rivayet ile ayetilmedi. Acel yetmegen bulsa,
Şu bemorga şu narsa 7 marta aytilsa albatta shifo topadi deyishadi. Shuning uchun musulmon tabibni qilayotgan nasihati bemorga boshqalarning nasihatidan ko'ra quvvatliroq bo'ladi. Biz musulmon tabib axloq haqida gapiryapmiz. Chunki musulmon tabib ham o'lganda kim qo'liga keladi? O'sha yuvishadi, janozani kim o'qiydi? Shu musulmonlar o'qiydi. Doktor ham og'riydimi deydi. O, o'lishini ko'r doktorda. U ham odam sizga o'xshagan. U ham o'ladi. Qayerga keladi? O'sha musulmonlarning oldiga keladi. Janozasini shu musulmonlar o'qiydi. Olib ko'mganlar ham musulmonlar bo'ladi. Duo xayrini ham orqasidan kim qiladi? Musulmonlar qiladi. Shuning uchun musulmon tabib birodar Allohni eslatib qo'ying bemor odamga. Allohga suyansin. 12-dan ishini puxta qilish. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Payg'ambarimiz aytadilar, agar sizlardan biror kishi bir ish qilsa, shu ishni puxta qilishini Alloh yaxshi ko'radi. Alloh yaxshi ko'rishini xohlaysizmi? Nima ish qilsangiz ham puxta qiling. Egasi ko'rmasa ham. Agar bemor aqli yetmasa ham bu ishga puxta qilib qo'yavering. Chunki ihson deyiladi bu narsa. Chunki tabib boshqalardan ko'ra ko'proq diqqat qilish kerak. Ishini ko'proq puxta qilishlik kerak. Chunki odamlarda jonini ustida ish yuritadi u. Agar birorta qilgan noto'g'ri harakati bilan, noto'g'ri bergan tashxisi dorisi bilan bir odam nogiron bo'lib qolsa, yoki o'lib qolsa qiyomatda javob beradi. Shuning uchun tabib o'zining ishini puxta biluvchisi bo'lsin. Ilm yangiliklardan boxabar bo'lib turishlik. Endi universitetda o'qib qo'ydim, yetadi emas. Ilm degan narsa o'sib turadi. Yangi dorilar, davolanishning bir yangi uslublari. Mana shu narsalardan xabardor bo'lib turishlik musulmon tabibning axloqi. Chunki dinimiz o'qi degan kalima bilan boshlangan. Beshikdan qabrgacha degan ilmimizda degan. Shuning uchun musulmon tabib to'xtab qolmaydi o'rnida. Ihris ala ma yanfa'u deydi payg'ambarimiz, o'zingga foydali bo'lgan narsaga haris bo'l deydi. Agar mana shu ilmda haris bo'lsangiz, nima bor sizga? Nima bor sizga? Ishingizda puxta bo'lasiz, sizni qo'lingizdan odamlar ko'proq shifo topadi, ko'proq savobga ega bo'lasiz. 14-chisi. Faqir nochorlarga sadaqa. Tabibning oldiga nochorroq odam keldi holi. Ko'rib qo'ysin, yozib bersin, xizmat haqini olmay qo'yaversin bitta yarimta odamdan. Ehson qilsin. Vaqtini, ilmini, qo'lini ehson. Agar imkoni bo'lsa biror bir dorini bir yengiroq qilib bersin agar qo'lidan keladigan bo'lsa. Chunki Alloh taolo har bitta bandaga nimani bergan bo'lsa, shu narsadan infoq qilishligiga buyurgan. Vallazina fi amvalihim haqqun ma'lum lis-sa'il va mahrum. O'zini solih bandalarini Alloh maqtab aytadi, ular topgan mol-mulklarida so'raguvchi va moli davlatdan mahrum kishilarga ma'lum haq bo'lgan zotlardir. Topganidan ana shu qo'lida yo'q odamlarga infoq qiladi. Savdogar pulidan ehson qilsin. Hunarmand hunardan ehson qilsin faqirlarga. Endi tabib odam ilmidan ehson qilsin. Ehtimol tabib zakot berayotgandir, u boshqa masala. Endi bu qilayotgan ishi nafl sadaqa hisoblanadi. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم. Ey Muhammed, iymon keltirgan bandalarimga ayting. Namozni to'kis ado qilsinlar. Hamda biz ularga rizq qilib bergan narsalardan maxfiy va oshkora infoq ehson qilsinlar. Tabibga Alloh taolo nimani berdi? Tibni, tabobatni berdi. Mana shu tabobatdan ehson qilsin. Robbing senga infoq qilgan narsadan sen ham infoq qil. Endi shu o'rinda yana bitta narsani aytib o'tib ketishim kerak. Shunaqa tabiblar ham bor. Firma kelib, sizga faloncha pul chiqarib beramiz desa, faqat shu firmani dorilarini yozadi. Maqsad nima? Ayni mana shu firmani qimmat dorisidan ko'ra arzonroq bo'lgan, xuddi shu dorini ishini qiladigan boshqa dori bor. Shuni yozib bermasdan boyaga firmani dorisini olasanda majbur qilishi qanaqa ish? Chunki daromad bordi undan. Boyaga doriga kelgan odam nochorligini ko'rib turib, yo'q, mana narsani olsam bo'laradi deb qo'yadigan bo'lsa, ihson sadaqa bo'lmaydimi undan?
Çünkü bu tabip akalarımız özleri yaxşı bilişadı içindeki, işin içindeki bir tafsilatlarla. Ama elbette kımmet darını alışken mecbur kılıçlık, adamlar ki zulüm kılıçlığı bulan. Başka azara darı turgan payıda. Çünkü köp hadis kudusuyla da etkenmiz Allah da olayta da. İbğuni inde duafaikum. Mene halı, naçar, zayıflarıyla da orasından kıdırıyla. Allah Teala aytadı hadis kudusida ya ibna adama anfiq unfiq aleyk. Ey adam bolası infak kıl, men ham senga infak qilaman dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih hadislerde aytiladi. Ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan. Odamlar ottiradigan her tongda ikkita farishta tushadi. Her tongda ikkita farishta tushadi. Ulardan biri her bir infak kılıçının malını toldur deydi. İkincisi her bir mümsik malıya talafat yetkez deydi. Çünkü tabi burada ana şu firmanın kımmet darısından göre azara boyar. Ve bana şu darı kıladiyen işte kıladiyen başka yengel yolu var mı? Bana şu nasıl yolla koyarım. Siz tamamen bu nasıl ihsan buladın. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين